Assalomu alaykum azizlar, barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz muxlislari. Hammalaring ko'rib turganimdan xursandman. Bugun 20-yilning oxirgi kuni, 31-dekabr. Mana bu yilda biz eson-omon tugatib oldik. Xudoga shukr, 2020-yil juda ham og'ir bo'ldi ko'pchilik uchun va juda ham qiyin bo'ldi. Bugun o'tgan yilda, ya'ni 20-yilda nima ishlab bo'lgan, nima yutuqlarga erishdik, qanday hodisalar ro'y berdi, hammasini o'tirib bir marta eslab, yilni yakunlab eski yil bilan xayrlashadigan kun. Yanada yangi yilga maqsad qo'yish, orzu qilish va keyingi yilni plan qilish vaqti. Hamma narsaning o'z yakuni bor bo'lgandek, bu yil ham o'z yakuniga yetdi. Birinchi marta yil tugaganiga shunchalik xursand bo'lishim. O'ylaymanki, 2021-yil juda ham yaxshi yangiliklar bilan keladi va juda katta omad olib keladi. Aynan men o'zim mana shu narsaga juda ham ishonyapman va umid qilyapman. Hammamiz uchun bu qiyin yil. Mo'rs kimdir uchun bu juda ham yaxshi yildir. Masalan, men uchun bu juda ham yaxshi yil, chunki meni ko'p narsaga o'rgatdi. Hayotimni tubdan o'zgartirib tashladi bu 2020-yil. Shu sababli men bu yildan minnatdorman, ko'nglim to'q. Bu yilga rahmat aytaman. Keyingi yilga niyatlarim, keyingi yilga orzularim, keyingi yilga maqsadlarimni qog'ozga tushirib, keyingi yilni intizorlik bilan kutib turaman. Va xohlardimki, 2021-yil sizga va sizning oilangizga ham yaxshiliklar olib kelishini hamda yaxshi xabarlar va o'ylagan barcha niyatlaringizni ushalishini hamda baxt olib kelishini tilab qolardim. Barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan yana bir bor tabriklayman. Mana sizlarga katta ham kattadan katta tilagim shuki, 2021-yilda orzu qilishni ko'paytiringlar. Orzularingiz hammasi ulashsin. Orzu niyat ko'paytiramiz va maqsad qo'yamiz. Orzu niyat maqsaddan keyin qaror. Shu qaror qabul qilasiz. Mana shu 3 narsa sizda bo'lishini xohlardim va tilab qolaman shu narsani. Agar kimda orzu niyat maqsad qaror ko'paysa, shu insonning hayoti o'zgaradi, shu inson o'sadi, shu inson bir narsaga erishadi. Kirib kelayotgan yangi yillaring bilan hammalaringga katta rahmat. Shu bizni yil davomida qo'llab-quvvatlaganlaring uchun, biz bilan birga bo'lganlaring uchun, bizni ko'rganlaring uchun, like bosganlaring uchun, kommentariy yozganlaring uchun hamma-hammasiga katta rahmat. Keyingi yilda xudo xolisa yangi kuch bilan, yangi g'oyalar bilan, yangi napravleniyada ishlarni olib boramiz. Hammalaringni yangi yillaring bilan.